Assalomu alaykum, hurmatli Uzmaster kanali obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Hammalarga yaxshi kayfiyat, xudodan barakali kun so'ragan holda sotiladigan mollarimiz bor, shularning video obzorini sizlarga qo'ldan kelguncha yordam berishga harakat qilamiz. Yoqsa like ayam ishlar do'stlar. Bugungi sanamiz 29-iyul, hafta kuniga juma. Hammalarga juma yo muborak bo'lsin. Mana hurmatli obunachilar, bizda sotiladigan 4 dona semental g'onojin va 1 dona 11 oylik semental buqamiz bor. Mana shular sotiladi. Beshalasi bir joyda 60 million so'rayapmiz. Xayriga ozmiz, kami bor, o'tib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, mana shu g'onojimiz 14,5 oylik bo'ldi. Xudo xolasa qochishga tayyor. 9,5 oylik, 11,5 oylik. Mana buqamiz. Oldi orqalari fonlar juda kelgan, oyoqlar baqvat, baqbaqalar osilgan. Qiziqqan ko'klarimiz bo'lsa, kelib bemalol yedishdi, sog'lig'i yurish-turishlarini tekshirib, sinab ko'rib olishlari mumkin. Mol qo'lamdagi ko'klarimiz bo'lsa, mana tayyor ichida buqasi bilan. Bularni qochirishga buqa qidirib ovora bo'lib yurmaydi. Mana hammasi bir joyda. 60 million ozmoz kami bor. Xayriga o'tib beramiz. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Jizzax viloyati Zomin tumanida. Telefon nomeramiz 99 kodi bilan 773 57 55.